Daily Special Bundle o'zbek tilida kundalik maxsus to'plam. Ushbu maxsus to'plamdan siz avvalgi sezonlarda kelgan skinlarni olish imkoniyatingiz bor. Maxsus to'plam odatda har oyning 21-sanasidan boshlanadi va keyingi oyning 1-sanasida tugaydi. Maxsus to'plamni bir kunda bir marta ochishingiz mumkin va har safar ochganingizda chap tarafdagi 3ta narsani sizga beradi. 5 marta ochganingizdan keyin esa sizga o'ng tarafdagi narsalardan bittasini beradi. Hozirgi maxsus to'plamni o'zimning akkauntimda 5 marta ochdim va o'ng tomondagi skinlardan bittasini oldim. Qaysi skinni olganimni hozir video davomida ko'rasiz. Maxsus to'plamni kelgan kunidan boshlab 5 kun ketma-ket ochdim, hammasini videoga olganman va sizlarga ko'rsataman. Mana birinchisini to'lov qilib ochdik, pastda ham maxsus to'plam bir marta ochilganini ko'rsatib turibdi. Do'stlar, kim BC yoki UC sotib olmoqchi bo'lsa, hoziroq mening Telegram kanalimga o'tsin. Telegram kanalim nomi Cyber Gaming va siz Telegram kanalimda eng ishonchli, tezkor va arzon UC hamda BC'larni sotib olishingiz mumkin. Undan tashqari PUBG Lite, PUBG Mobile va boshqa mobile o'yinlarga oid ko'plab qiziqarli ma'lumotlar, video, rasm va yangiliklarni kuzatib borishingiz mumkin. Telegram kanalimga havola video ostida va belgilangan kommentariyada bo'ladi. 5 marta ochganimizdan keyin mana shu sariq tugma paydo bo'ladi. Bu tugmani bosib, shu yerdagi narsalardan birini tasodifiy yo'l bilan qo'lga kiritamiz. Menga shu kiyim tushdi, sizga nima tushganini kommentariyada yozing. Endi hozir olingan kiyimni kiyib ko'ramiz. Xullas, yaxshi kiyim ekan, menga yoqdi. Xudo xohlasa, keyingi maxsus to'plamlarni ham birgalikda ochib, shunaqa video qilamiz. Do'stlar, video sizga yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, kanalimga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Agar allaqachon like bosib obuna bo'lgan bo'lsangiz, sizga katta rahmat. Aynan siz kanal rivojlanishi uchun katta hissa qo'shdingiz. Endi do'stlar, bugungi video tugadi. Keyingi videolarda ko'rishguncha. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright.